Bizning olamda g'alati ma'lumotlar shu darajada ko'pki, ularning faqatgina 10%ini eshitgansiz. Qolganini esa biz sizga yetkazamiz. Top 3 g'alati efirda. Top 3 g'alati. Bugun bizda g'alati bayramlar. 1297-yildan beri har yili sentyabr oyida inglizlar tomonidan o'ylangan, ammo Egrimonti shahrida o'tkazilayotgan bayram bor. Bu bayram g'alati basharlar deb nom olgan. Bayramda qatnashayotganlar bayramga yuzlarini har xil kuyga solib kelishlari kerak bo'ladi. Bayram oxirida esa eng g'alati bashara nominatsiyasi g'olibi aniqlanadi. Bu bayramning afsonaviy chempioni Peter Jackson hisoblanib, u bu bayramda yutish uchun og'zidagi hamma tishlarni sindirib olib tashlagan. Jinni. Tailand butun dunyoni o'zidagi har xil odatlari va bayramlari bilan lol qoldirgan. Bu yerda shunaqa bayram borki, uni aqlga sig'dirishning o'zi bir muammo. Bu bayram maymunlar banketi deb nom olgan. Bu kunda 600 ta maymun uchun katta tushlik dasturxoni tuziladi. Dasturxonga esa bir-birdan tanziq mevalar va sabzavotlar qo'yiladi. Xullas, odamlar o'zi yemay maymunlarga yedirishadi. Shunchaki g'alati, boshqa fikr yo'q. Maymunlar banketi haqida xabar topgan Amerika va Yevropa fuqarolari 4-sentyabr kunini kalamushlar kuni deb e'lon qilishdi. Bu g'alati kun 2003-yildan beri mavjud. Bunda ham tushlik dasturxoni tuziladi va kalamushlarga bayram qilib beriladi. Bo'ldi, bu haqida boshqa gapira olmayman. Stowe was right. Oh, amazing. Dunyoning eng g'alati bayrami deb tan olingan bayram qaysiligini bilasizmi? Yigitlar, to'g'ri topdingiz. Bu 8-mart. Chunki siz 14-yanvarda olgan paypog'ingizni iPhone, tilla taqinchoqlar va yana shunga o'xshash qimmatbaho narsalarga aylantirishingiz va o'z egasiga topshirishingiz kerak bo'ladi. Bu albatta hazil. Bu kun dunyodagi eng zo'r kun. Chunki bu kunda biz onajonimizga, opa-singlimizga va o'zimizga yaqin bo'lgan go'zal ayollarga sovg'alar ulashamiz va ularni xushnud etamiz. Hurmatli bizning go'zallarimiz, bayramingiz muborak bo'lsin. Top 3 g'alati. Ma'lumotlarni sizga Kamina Firdavs yetkazdi. Bizning kuzatishda davom eting va bizga like bosing. Keyingi ko'rsatuvlarimizda ko'rishguncha xayr.